Alaykum akalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Mana uzoq kutilayotgan zinamiz bitdi. O'ta dahshat chiqdi. Mana ko'rib qo'yasizlar. Chaklar hamma yoqqa baho berib, inshaalloh kimga yana shunaqa zakazlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Arzon, sifatli ishlar. Mana. Eng qizig'i sizlarga hozir bitta narsa ko'rsatamiz. Kimga o'xshatasizlar? Mana bu bolani. Mana. O'xshat topganga ham sovg'amiz bor. Shu uyda egasi. Aniqroq egasini uda. Mana bitta dahshat chiqdi, arka bo'ladi. Oldidagi ikkita toyda qaranglar tushganini. Вообще chiqdi. Hozir pastdan ham ko'rsatamiz. Shunday eshikdan kirasizlar. Ikkita toy kutib oladi ba'dan. Ishga ishonarli javob. Mana baho berib qo'yasizlar. Uy ham o'zi dahshat tushgan ekan. O'zimizni qo'qonlik begona emas, tog'amizga qilib berdik.